toshkent viloyatida ichimlik suvi uchun ajratilgan salkam 500 million so'm talon toroj qilindi bu haqda o'zbekiston respublikasi bosh prokuraturasi huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti xabar bermoqda yangi davrga ham ichimlik suvi bilan bog'liq muammolar bo'yicha aholidan ko'plab murojaatlar bo'lgan edi va biz bu muammolarni dasturlarimiz orqali yoritgan edik demak ma'lum bo'lishicha tizimdagi poraxo'rlik va talon torojliklar sabab aholi ichimlik suvsiz azob chekmoqda bosh prokuratura huzuridagi departamentning Bekobod tuman bo'limi tomonidan o'tkazilgan tergovga qadar tekshiruvlarda angren nurafshon olmaliq shaharlari piskent o'rta chirchiq va yangiyo'l tuman aholisini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash yuzasidan suv oqova davlat unitar korxonasi toshkent viloyati hududiy boshqarmasi bilan oltita mas'uliyati cheklangan jamiyat o'rtasida tuzilgan pudrat shartnomalari o'rganilgan tekshiruvlar natijasida amal amalga oshirilgan ishlar bo'yicha tuzilgan hujjatlarga soxta ma'lumotlar kiritilib amalda bajarilmagan ishlarni qo'shib yozish orqali jami 493.8 million so'm byudjet mablag'lari talon taroj qilingani aniqlangan toshkent viloyatida aholini ichimlik suv bilan ta'minlash uchun ajratilgan mablag'larni talon taroj qilgan mas'uliyat cheklangan jamiyat rahbarlari va boshqalarga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib tergov harakatlari olib borilmoqda